uylarını ya farzand gördü ya kurmadım sonra. Gidiyor kızmakta seferden 3 yıl. 3 yıl 4 yıl yok. Nafakasem yok. Karamelyem. Aklımdan şimdi ayarlı kurban olacaklar. Şundan masadan hani icabı yapar kalırsa görevler. Yok. Şimdi yaptı karamel. Ondan 3 yıl devamlı yani. 4 yıl bir ol. Nasıl nafaka vermemek. Ayolni shikoyat qilish haqqi bor. Ayol shikoyat qilib keyin ayol diniy idoraga, diniy mas'ullarga, ulamolarga shikoyat qiladi. O'sha diniy idorani imomlar, misol uchun, haqqi bor, huquqi bor. Islohot bosh imomlar, to'g'rimi? Huquqi bor, boshqalarda yo'q huquq. Qanaqa desa, o'zlari nikohlagan nikohni o'zlari fasx qila oladi. Chunki o'sha imom o'qigani nikoh nikoh bo'lyaptimi? Men o'qigandim shu nikohni. Endi men bu nikohni o'zim fasx qildim deydi. Sabablariga ko'ra, qaysi sabablariga ko'ra ayol nafaqa talab qilyapti. Birinchidan erini qidiriladi. Qidiriladi. Topib unga aloqaga chiqiladi. Aytiladiki, har 4 oyda ayolning haqqi bor. U bilan birga bo'lishing kerak, holdan xabar olishing kerak. Har hafta falon ishni haqqi bor. Har 6 oyda falon narsa haqqi bor. Haqlarini sanab-sanab bularni ado qilasanmi yo'qmi deylar. Ado qilaman desa, bo'yniga qo'yiladi. Ado qil, oilang davom etadi. Ado qilolmayman desa, talog'ini ber deylar. Talog'i ham bermayman desa, muallaqa qilib qo'ygan bo'lsa, unda dalillar o'sha imomni huquqini quvvatlaydi. Ayolga aytiladi-da, bo'ldi, men fasx qildim, iddangni o'tir deydi. Iddasini o'tiradi, boshqa yerga tepib ketaveradi. U kelsa mahalla ma'lum mahallaga. Ya'ni o'zi qilib olmaydi buni. Ota-onasi bor u yerda, qarindosh urug'i bor, mahalla ko'y bor, oqsoqollar bor, hammasini yig'ib o'shalar muhokamasida qiladi bu ishni. U ayol bechara 3 yil kutib o'tiribdi, 4 yil bir umr kutmaydi-ki u. Uni ham ya'ni huquqlari bor. Islom buni ta'minlaydi. Faqat buni ko'chadagi hammaga emas. Bundan suiiste'mol qilib foydalanganlar bo'ldi. Masalan, hijrat qilib kelding deb bitta ayol Turkiyaga savdo bilan borgan. Borib hali yanaqalarni qo'liga tushgan. Ular keyin uni gaplashib boshini aylantirib, sen hijrat qilib kelsan kofir davlatdan endi ketdik degan, u unga ishonib endi nima qilaman desa, erim borada, ering kofir. Fasx ularning o'rtasidagi nikoh. Shart nikohni olib ketishgan. Bu tuhmat emas bu. Bu tuhmat emas. Ha, bu bo'lgan hodisalarni aytayapman men. Va bu ishni qilgan yaramas ifloslar yo'q emas jamiyatda. Bu ishni qilishgan. Bilib turib. Masalan, bir ayolni bilmadingiz. Bir ayol keldi-da, bir yigitga aytdiki, "Meni erim yo'q" dedi. Er surishtirdi, qidirdi, haqiqatda eri yo'q. Yoki erim bor edi, taloq qildi dedi. Hatto sizga ko'rsatdi. Mana meni erim taloq qilgan dedi, misol uchun. Buni surishtirdingiz, bildingiz, o'rgandingiz, boshqa asoslarga ko'ra bildingiz, ularni nikohlab qo'ysangiz, nikohi nikoh bo'laveradi. Lekin bir hafta o'tdi, bir oy o'tgandan keyin ma'lum bo'ldiki, yer yo'q edi, yo'qolib yurganda qattalardir, paydo bo'ldi dedi, men taloq qilmaganman dedi. Bular hammasi Photoshop dedi, misol uchun. Nima bo'ladi? Ikkinchi nikoh nikoh bo'lmaydi. Ani erkak aybdor bo'lmaydi. Ha, ma'lum bir qismda bo'lishi mumkin. To'la to'kis surishtirmadi, boshqa narsa qilmadi, surishtirdi, topolmadi. U o'ziga qat'iy bo'lgan hujjatga ko'ra nikohladi deylik, lekin ani xotini aybdor bo'ladi. Ana shu masalalarni markazlashtirish, nazoratini olish uchun diniy idoraga huquq beriladi. Diniy idora bu huquqdan foydalanadi, xohlasa fasx qiladi nikohini. Ya'ni asoslarga ko'ra xohlasa uni erini chaqirtiriladi. Va bu asoslarga anaqasi bor. Nafaqani shartlari bor. O'sha nafaqani shartlarini ado qilmasa xotin shikoyat qilishga haqqi bor. Ya'ni xulu masalasi bor. Fasx qildim ham bor, xulu masalasi ham bor. Talog'ini ber deyiladi. Yo'q desa bo'lmasa xulu qiladi senga deydi. Bir so'm pulingni beradi, o'zini o'zi taloq qiladi deydi. Ular ham bo'lmasa qozi keyin uni fasx qiladi. Hozirgi kunda qozi sizlar asosan. Qasdan qadrat qo'ysa, ertaga kelib, rasman qonunga shikoyat qilsa, muammo bo'ladimi? O'sha u
tomonlarini ham ko'radi. Qonuniy zakiz tomonlarida shariatni majburiyati yo'q. Masalan, qonuniy jihatdan buku desa, shariat aytadiki, biz shariat tomonini aytyapmiz. Qonuniy tomonni o'zingizlar hal qilasizlar. Ayolga aytiladi, erkakka aytiladi. Shar'iy tomoni shu, uni ota-onasi bor, aka-ukalari bor, hamma ko'rib turibdi, hamma guvohlik bildiradi. Qonuniy tomondan shikoyat qilsa ham, u tomonlarga men qatnashmayman, sudga ham bormayman, men diniy tomonni aytayapman. Deyiladi. Qonuniy tomonga biz daxil qilmaymiz. Uni o'zlaring hal qil. Shikoyat qilib kelding, shar'iy tomoni shu. Bizni, men qilgan nikohimni fasx qildim. Zakis masalasini o'zing hal qilasan. Unga meni aloqam yo'q. Deyiladi. Demak, haligi masalani birinchisida bu masalani hal qilish kerak. Ayolni chaqirish kerak-da, agar ajrashmoqchi bo'lsang, sen zakis tomonini hal qilib kelish kerak. Mahallaga chiqadi, mahallani o'zini aktivlarga shikoyat qiladi, zakisga borib, sudga borib shikoyat qiladi. Meni erim yo'q. Men boshqa erga chiqmoqchiman, meni zakisimni kesib bering deydi. Ma'lum muddati bor uni. Ular ham qidirtiradi, so'raydi, boshqa qiladi. Bo'lmasa 6 oydan keyin yechib bersa, keyin kelib taloq masalasida yana erini qidirtirib, keyingi etapda bu ishni qilish kerak bo'lar ekan. Ha, mana shu masala to'g'ri ekan. To'g'risi shu ekan. Hozir shu masalada